Eski psixologik bilimlerini alıp çarşadınız mı? Bunda bo'lsa men sizlarni yangi davr bilimlariga asoslangan holda ishlab chiqilgan shogirdlik prof kursini taqdim qilaman. Agar bu narsalarni tushunib, shuni o'zingizlarga tatbiq qiladigan bo'lsanglar bor-u, mijozlar o'chiribda turadi. Va mana bitta sizlarga sekret. Ya'ni mijozning ichiga shunaqa kirib borishingiz kerak. Hali yosh bola xumrayib turadigan bo'lsa, mana hali oldingi bo'lsa, nima bo'ldi? Kim xafa qildi seni? Nima bo'ldi, Asalim debdi qo'lida o'sha bunday haligi yaxshi gapirish nimasi boshlasa, shunaqa haligi yig'lab-yig'lab aytib beradi-yu. Xuddi o'shunday qilib mijozning ichiga kirsanglar, qalbiga toshni urgan bo'lasiz.